do'stlar, bugun sizlar bilan Windows 10 LTS ga aktivatsiya qilish, ya'ni full versiyaga o'tkazish haqida gaplashamiz. Bugungi videoda biz uchun birinchi bo'lib kerak bo'ladi fayllar. Bu faylni Telegram kanalimga ziplab tashlab qo'yaman hamda men matn fayl kerak bo'ladi. Biz buni ochib olamiz. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz shu birinchidagi nusxalab puskara tugmachasini bosib shu yerga joylaymiz hamda enterni bosamiz. Ko'rib turganingizdek bitta fayl, ya'ni evolyutsiya fayli turibdi. Bunga mana bu fayllardagilar nusxalar barchasini nusxalaymiz, kopировать qilamiz hamda bu yerdan mana bu yerga hammasini tashlaymiz. Hammasini tashlab bo'lganimizdan so'ng chiqib ketamiz hamda mana bu yerga qaytib komanda strokani administrator huquqini berib ochib olamiz va shularni bitta qo'yib chiqamiz. Do'stlar, shu hammasini bitta qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Men bularni bitta qilib qo'yishni xohladim. Biroz kutishimiz kerak, vaqt talab qiladi. Keling, hammasini bitta qilib qo'yamiz. Ozroq kutishga to'g'ri keladi, chunki bu aktivatsiya qilish jarayonida ozroq kutamiz. Bo'ldi do'stlar. Keyin mana bu to'rttasini keyin qo'yib olamiz. Buni ham qo'ysangiz bo'lardi. Xullas mana bo'lyapti. Buni ham enterni bosamiz. Mana done. Bo'ldi, bu yo'qoldi mana. Endi buni aktivatsiya qilish uchun aktivatsiya bo'lmagan shuni bosamiz. Keyin bunisi bo'ldi. Keyin bunisi. Keyin bunisi. Bo'ldi do'stlar. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek LTS ga evolyutsiyadan full versiyaga o'tdi. Endi bu aktivatsiya qilish qoldi. Aktivatsiya qilish uchun KMSPiko eng yaxshi dastur hisoblanadi. Buni KMSLD dasturga kirib olamiz. Hamda buni administrator huquqi bilan o'rgazamiz. Ko'rib turganingizdek antivirusni o'chiring deyapti. Antivirusni o'chirib olamiz. Manage setting, real time protection ni o'chiramiz hamda chiqib ketamiz. Keyinchalik buni yo'qib olsangiz bo'ladi. Endi buni yurg'izamiz.